Евген на морозе. Ишк, Евген, кемнинг сузе. Эй, болам бичора кыйналып кетти. Ата-анасы ем жат көзі барды. Набирамы ичкені шундай көзден көрдім тұрды. Палуантай? Палуантай, бала? Қызым өргелей, тұра қал. Мәктепке кеч қал әсен, тұр. Шырағын ем өчірмапты. Яны кечесі білен кітап оқы чыққа. Бір бар екен, бір йоқ екен. Чол білен кәмпір болген екен. Уларыны палуан деген невересі бар екен. Улар азалып тұр-тұр деп невересінің жанығы тегішер екен. Әй, бола қаген да, бола. Әм әдіп жауыра тұрмастан. Ой, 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 тұр деймі? Бойларыңге қақында. Бірам ақылы бұбалам, бірам ақылы өзімге тарпкен. Оқыген, оқыген. Тауба, сау өзі қайатынды, бітті кітап оқығамысын, еуімі? О, мәңге тартты. Мән еттінші сыныпта, я Достоевскийні оқып шыққан мән. Ей, чол, ата-анасыға хайран мән бұны. Нұма қыпты ата-анасыға? Нұма қыпты мүші, бола бейчөрі ата-анасыға мұқташ бәйтті. Ишлеймен деп, қайырлар кедіп кетішті. Үчті орсын пыл тапаман деп. Пшырып қой, ене кәм ұшы чет елді. Оба, ене башланды. Ашырдың ел қатары яшап үртіп оларды. Мәне мен, отырып мән, бітті левәрі кетірді. Ой, ақылды. Өз вақтыда че, мен ғылләмін шүт тұртып аланы дөмәләтіп көшіп керейді, білдіймі? Мән қазір яғызық отырмастым, қаулы тұры девәрі болады. Өмі, игірәм бізіліп қалады, мән раққасы Үрейді өр келдім. Сіз өзініме іші қойлады қойудыз, ағзызы толдырып епірес. Неме артырдыз? Мәне, 15 жылдан бері біттем ғыш көтергеніз ек. Неме қып қойдыз? Бітті пұтсев қалып мені бір санаторге обардыз? Яна мақтанасыз? Тожы мене профсоюз. Тауба, ибарат құрышын малақасы бар бетті. Учи. Қара, мамыны ұрсы шеке өтчет, сәні көч мейді? Әжіп бұл. Күйе болып, профсоюзы кәттәсі десе, мен садды лаққа түшіп отырып мәне. Әр күн шақ ол. Құйын үші сәхарезі. Мен чай үші. Кім сән айпаша деген намын бары де. Рақыске түшкенімді үнчі-мүнчі адамлар дад деп ебарарды. Дад деп ебарарды. Өзізім нечі мәртті. Дад деген сіз ұл? Дад деген мә. Деген мә. О, ана ұн сағнада айланышын бары дейу. Түрген жойында ұна қасы кем, ұна қасы кем айланарды. Динго. Есізді екен, ә? Есімді, есімді. Дар дегенсіз, ә? Дар деген мән, деген мән, деген мән. Мәне енді отырыпсыз, пенсия полисалыны. Вақты да оп келішілен талап қыламе. Ләләйі, тошы мені. Анау да ұдыр болып пұштылың. Қайырды үрген екен, ә? Үйем хеш пенсияна оп кеймәді, оп кеймәді. Нечінші сол бүгін? Әне, оп келеді, ене үш тор күндәке оп келеді. Түйені дұмы ерге теккен дәрі, қақы оп келеді. Тау өзіз бары бойынадан боғыма күн өзші оп кемейді. Бейварам ге нонышты кенді ме берем, әне? Болам ке, нонышты қывал. Бір бұрды бұл сәм найы вагин. Ал. Ой, чал, сізден болы қасесчі. Бала мәктіп ке кеч қалады. Бошты кем кірі, пенсиядан хабар алы. Түшіндіз мі? Йоқ. Эх, құдай, бош әшкені, бош әшкен. Яшы палан ерге барты ән қайады.
Kim aytadi bu odamni katta ishlarda ishlagan deb? Voy. Nimaga unaqa deyapsiz? Buvamlar yaxshilar-ku. Qayoqda yaxshi bo'ladi? Ammamma buzog'i haligi nima deydi? Eskileroz. Voy, hech dunyoing tugamadi seni. Hech tugamadi. Nima? Yo gapim noto'g'rimi? Bitta uyga pensiyani olib keltira olmaysiz-ku? Toshimining. Voy. Noshukur bo'lmagin. Xo'pmi? Noshukur bo'lmagin. Boring. Gulday umrimni xazon qildingiz. Raqqosa bo'lgan kezlarimda ortimdan soyadek ergashardingiz-ku? Ahmoq bo'lmasam, sizga tegarmidim? Qani, yur bolam. Bu endi yoz hali ber tugamaydi. Madaniyat uyida ishlab yurgan kezlarimda xolijonimga qo'ymadingiz. Tezroq pensiyaga chiq deb. Oqibat mana, chor devorda o'tiribman. Erishganim shu bo'ldi. Agar yoshligim qaytib kelsa, ikki dunyoda sizga tegmasdim. Men orzu qilganlar son ming qildi. Xudo, agar 18 yashar bo'lib qolsam, buchalni bir boplardim, bir boplardim. Tuya hammam orzu qilgan ekan. Xudoga ham hayronsan. Shu xotinlarni radioga o'xshab yaratmaganda bolam bir ursang o'chardi. Gapingizga tushunmadim, buva. Katta bo'lsang tushunib olasan, bolam. Buva, men xotin olsam aytganimni qildiraman. To'g'ri qilasan. Go'zal ham buvunga o'xshab qolsa-chi? Go'zaling kim? Men bilan o'qiydi, unga uylanmoqchimi? Hali erta emasmi, bolam? Mana ko'rasiz, buva, aytganimni qildiraman. Ular bo'lsam o'lib bo'ldim. Hay, tavba. Oy boshimasiz. Siz osmondagi oyni bir parchasisiz desa ishonib o'tiribman. Yo, men uni shoir deb o'ylayapman. Qayoqdagi o'rtoqlarining gaplari kelib menga aytar ekan. Jonim, ay 18 yoshligim, qalam qoshligim. Ko'ramiz, bolam, ko'ramiz. Qani qimi ko'rsinchi, muruvvatini bura o'chirib qo'yaman. Kelyapti. Nega matiz ketvorsan? Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Maktabga kech qolamiz. Tezroq yur, oldinga tushgin. Yugur davom et. Yugur. Xavotir olmang, buva. Ya. Sen nima xavotir olishing endi? Eshikni oldim, ivirsib ketibdi. Voy bultirgi jonim, voy belim, voy Poshsha opa, labay. Bugun biziki sovchilar kelishadigan bo'lib qolishdi. Endi bir o'zingiz boshqosh bo'lasiz-da, maylimi? Birinchi marta xudolarni kutishim. Voy jonim, o'zim o'rgilaysizdan albatta boshqosh bo'laman. Voy sizlarnikiga sovchi keladi, men chiqmayman, maylana. Chiqaman, tashvishlanmang. Voy, mayli, hali ko'rishamiz bo'lmasam, xo'p. Voy, xudoga shukr. Voy, cholim tushmagur. Uni ham gapida jon bora. Bitta ikkita o'g'il tug'ib berganimda, hozir kelinlarim xizmatimni qilgan bo'lardi. Mana o'zim mana bu tosh ustida emas, 7 qavat ko'rpachani ustida o'tirgan bo'lardim. Xom istemgan banda. Na ishqa, na sovuqqa ko'nasan. Qizim, bir piyola muzdakkina suvingdan ber. Xo'p bo'ladi. Mana. Rahmat qizim. Arzimaydi. Suvday serob bugun. Qani iloh amin. O'ylagan niyatingga ekin. Allohu akbar. Allohu akbar. Aytganingiz kesib. Voy. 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 Voy, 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 voy. Tavba. Chaqalati bo'ldi-yu. Nima bo'lyapti o'zi? O'zimga bir chol ko'ringandek bo'ldimi?
Qarili qursin. Tomrata. E bari taşın diyer. İyi. Bu ne? Gettin. Teyze pulunu alıp geldin mi? Attın. Ye bari git abi, hazır. Hey, çet bir dur. Hazır. Adamla pensiye kutu oturup, sen bir de lamaya oturup sen. Beşinci de bir işin gereğiydi. Bugün yedinci yu. Ben de edip de, tazı lamanımı yiyonu teyim beyim. Oy hamkeller, lamanını keyin yiyse, bence pensiye pulunu verdi zarar, bence hazır. Tazı yüzü boyamadık diyordum ha. Bana. Hey yeşil. Apatı mı uydu amına? Ev uydu apakı. Pensiye pulunu apkırı bir yerken kok mu? Ha. Şöyle. Ha. Bitti 37 bin. Yine bana 50 tom. Ha, onu çay payı kılarsan. Ya. Ha uydu toy boy. Apkır. Apakını aldı ki elbette kırgın. Hop damlata hop hop. Attalamal ettim. Ha? Attalamal ettim dedim. Ve lamanı niye? Hayır hayır. Lamanı niye? Salamı niye ertey berersen? Ha. Ama... Doğru ap geldin mi? Ha doğru. Ketip koymayın. Hop bo'ladi. Hop, kutarma. Chi qoling. Yo, bismillah. To'xta, hay. To'xta qizim. Hoyna hoy, mana bu eshik bo'lsa kerak. Yo'q, menga buni aytishmoqdi. Yo, bolam, sen adashgansan. Suv ichish kerak deb eshik tagini supurib, suvlarni sepib qo'yishdi-ku. Mana shu bo'lish kerak, yuraver. Yuring. Voy, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Ichkariga kiring. Assalomu alaykum. Xudo kechirsin, o'tiribsizmi? Oysi uydamilar. Oyimlarni o'tib ketganlariga ancha bo'lgan. Menga qarang qizim, uyda bironta katta odam yo'qmi? Yo'q edi-ya. Qani ichkariga kiringlar, choy poy ichib ketinglar, kiringlar. Unday bo'lsa biz boraylik, boshqa kelarmiz. Voy, yaxshi bo'ladi, ichkariga kira qolinglar. Boshqa kelarmiz. Xo'p, xayr, qoqindiq. Tavba. Kim bo'ldi bular? Tanımadım. O'zi suxsurdek qiz ekan u, kampirlarning kiyimini kiyibdi. Yaxshilab kiyintirsang, ochilib ketadi. Kelinmisan, kelin bo'ladi, qoladi. Ko'hlikkina qiz ekan, pardoz andozi yo'q ekan. Sodiro ko'rinaydi, pardoz qilmagandir-da. O'tiring. Ehtimol, yana kim biladi deysan qiz. Shunday. Bismillah. Ketdik. Voy! Voy! Menga qaranglar. Voy aylanaylar, uyga kirmaysizlarmi? Voy, biz kiradigan joyga kirib chiqib bo'ldik, aylanay. Yo'q, yanglishibsizlar tasadduq. Voy, biz yanglishganimiz yo'q. Ko'rdik, ko'hlikkina qiz ekan. Erta endi yana xabar olamiz, o'rgilay. Ha. Voy, to'pa. Bu kim bo'ldi? Voy. Keling, Manzuraxon. Sovchilar kechikyaptimi? Nimaga tikilib qoldingiz? Keling, bir piyola choy iching. Oy, poshcha baqanilar. Voy, singlim, Manzuraxon, tanimayapsizmi? Menga qarang, singlim. Men erta-indin qiz chiqaradigan odamman. Uyalmaysizmi, a? Ona senga ayolni singlim degani. Nimalar deyapsiz, qo'shni? Menga qarang, popo qiz. Oy poshapaga kim bo'lasiz bilmadim-u. Ammo, ja, qiziq ekansiz-da. Komil ota qanilar?
Cholim pensiya olgani ketdilar. Ho, megachin. Menga qara. Oypasha xolani ko'ylagini kiyganing bilan oypasha bo'la olmaysan, tushundingmi? Ey uyatsiz. Ey kimsan o'zi? Ey basharay qursin seni. Voy Manzuraxon. O'zingizmisiz? Hey, biting nog'ir. Menga qara. Nimaga meni uyimga kelgan sovchilarni bu yerga aldab boshlab kirding, a? Nima haqing bor? Erzirab qoldingmi? Yerga tekin keldimi? Ey berixvatchik, hozir erga tegishni senga ko'rsatib qo'ymasam, Manzura otani boshqa qo'yaman. Qo'y qo'shdi. Manzura xoy ishingizni. Manzura demayini. Manzura degan kunlari yuzdirdir. Bugun chap tomonda turganmisiz? To'xta dedim. Hoy menga chiq. Yetib bo'lsam qoldingga maymunlar yig'laydi. Ha, qiz o'lgur. Kim edi-san? Ittiga tillar yetib turgur juvarmak. Ha, voy. Hoy poshsha, chat chat. Qamida ketar. Yashamagur. Azatlik qo'shni. Seni to'g'ri bilsang bo'larmiding? Boshimda cholim bo'la turib, yana erga tegamanmi? Ha, qo'shni bo'lmaydi. Nima balolarni deydi bu? Tushuni bo'lmaydi-ya. Ha, odam bo'lmaydi keta. Toba. Voy. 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 Voy, nima qilib qo'ydim? Voy, endi nima degan odam bo'ldim? Voy. Endi nima qilaman? Qizim, tinchlikmi? Ha, qizim. Ha, chol. Endi qizingiz bo'lib qoldimmi? Odam o'z xotinini ham tanimaydimi, sharmanda. G'alati gaplarni gapiryapsiz. Oypasha xolangiz qanday? Ami amegizi qizim ham oyposhcha bo'lmay. Yo Alg'azar. Oyposhchaman deysanmi? Ha, nima qilay? Astoydil so'ragandim, shunaqa bo'lib qoldim. Nima? Tengimi topaymi? Nima deding? Qiqqigan niyatingga chechak chiqsin sana. Man sani tengi bo'lmay qoldim hali, ha? Ha, o'z belirdi 80-voy, 90-voy deganlari bor. Eshitmaganmi sani? Ey, o'tgildim qiqqigan niyatingdan sani. Qiyam niyat qiladimi? Yetkanlik qursin sani. Voy, hay chol, bo'ldi qiling, yuragingiz yomon bo'lib qoladi. Hattinte. Odamlarning yuziga qandoq qarayman endi? Mahallada qana qilib bosh ko'tarib yuraman. Bolalarimiz ko'rsa nima deydi, ha? Shuni o'ylamadingmi, oy, kalla? Bu yog'inichi chol. Endi menga qo'yib berasiz. Nima desam, xo'p bo'ladi, jonim, deysiz. Esing kelmaydi. Yoqmadimi? Iya, yoqmasa tengimni topaman. Voy. Ey. Endi kerak bo'lmay qoldimi? Ya, sen meni nikohda qonuniy xotinimsan. Mana endi chiroyli, go'zal bo'lib qolding. Bu yoqqa endi davron suraylik xotin. Ha, men qayda-yu, siz qayda? Nima qilay endi? Aytdim-ku, hamma shartlarimga ko'nasiz. Birinchi shartim, borib soqol mo'ylovingizni olib keling. Soqol. Boring, boring. Xo'p bo'ladi, jonim. Ha, ko'nmaydi-ya, ko'nmaydi. Hali mani sovunimga kir yuvmaysiz. Katatu ya katanero. Buna bola asil etuvardimmi? Sen bola mani jinni qilib qo'yasan, o'ylaydi. Bor narx qirmandan. Yo'l o'rgatdim man seni qilgan niyatingdan. Zunguruding. Bor qarar turgan masanga.
nari tur dedim. Yaxşı niyat yarım mal deyişadı azaldan. Bu gapni topkanım yok ertak yoki masaldan. Yaxşı niyat yarım mal deyişadı azaldan. Bu gapni topkanım yok ertak yoki masaldan. Endi qolgan umringiz o'tmaydi hech g'albasiz. Yonimga kelib ko'ring qani bir kun sovg'asiz. Ey kiyaman kiyaman eng oxirgi modasin. Mashina ham minaman karoche eng dodasin. Qotta qolaynikida olaman ham ochiladi. Ha? O'zimga bitta velosiped olayotim manu. Hali uchastkani qilishim kerak. Hali yotib uchastkam. Qilgan niyatingni o'rgildim sani. Qanaqa vali kitob? Bor nari turdi oman senga. Davring keldimi davron? Surgani yaxshi ekan. Eng avvalo o'z qadring bilgani yaxshi ekan. Davring keldimi davron? Surgani yaxshi ekan. Eng avvalo o'z qadring bilgani yaxshi ekan. Endi gulmas munchadek ochilmagan atrim bor. Hali sizga bir talay aytilmagan shartim bor. Aka jonim nachora jo'natish shu savdoga. Endi har bir dardingiz aytasiz-da xudoga. Xudoga aytaman kimga men tarzim. Qiynama topgan tutganim axir. Azgir bir pensiya u. Ham qancha oydan oygacha kelolmas nasiya u. Toshlagini o'ynatib ko'zlarini quvnatib aylanma ko'p oshinda. Bari qani ko'rgani nima deydi? I love you, bo'ldimi? I love you. O'rgildim men sendan. Kiyaman, kiyaman, eng oxirgi modasin. Mashina ham minaman, karoche, eng dodasin. Aka jonim, nachora, ko'nasiz shu savdoga. Karoche, har bir dardingiz aytasiz-da xudoga. Kimga men tarzim? Voy. Voy yurak. Voy. Voy diyapman. Voy dedim. Voy. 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 Voy ole. Voy ole chol. Sizga nima bo'ldi? Meni qo'rqitmang. Yaxshi yomon gapirgan bo'lsam rozi bo'l xotin. Voy. Qo'ying bu gaplarni chol. Voy. May. May, buni ichvoring. Voy. Chol. Meni yolg'iz tashlab ketmoqchimisiz? Bekorlardan aytibsiz. Seni tashlab ketadigan ahmoq yo'q. Shunchaki sinadim da, olpoch. Haqqligingiz qursin-a, o'lmang-a. Sinamay keting. Endi ikkinchi shartga o'tamiz. Go'zallik saloniga olib borasiz. Sochimdan tirnog'imgacha zeb berasiz. Yasantirasiz. Bir xurliqo bo'layki. Ha, restoranga ham olasiz. Shuncha pulni qayerdan olaman? Topasiz. Hamma shartingga ko'naman deb va'da bergandingiz-ku. Yoki ko'nadiganlarni topib olaymi? Yo, topmay ketdi. Siz bilan 40 yil turmush qurib, restoran u yerda tursin, ishlar o'yiga ham olmayapsiz. Bo'ldi. Ana pensiya pulingni olib kelishdi. Ey, Tinbay. Somrata. Somrata. Ke. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Sana jassiya salom sende. Nechi kosalam oydi endi? Opa tanla. Kemam do otir. Opa qing bitish bilan chiqib ketdi. Hoz kelib qoladi. Men pentalarni olib keldim. Hali aytdim-ku. Olib kelarding dedi. Ana tistim. Umi. Opa tinga o'xshagan. Ey. Bera qamisam olib kelgan bo'lsang. Yo. O'zingga berma. Tul to'yishlar tiraydi-ku. Abba. Ha, mayqani. O'zing kela qo, qo'l qo'yishing kerak ekan. Xo'p. Teng deb demaydimi? Yo'q, gap demaydi. Men yetib qo'yaman o'zim. Ber. Mana. Ha, Po'lat, damchi tikilib qolding? Hey. Ya qo'lingni qo'y.
Hop, hop. Ortiqcha gapirmasdan. 30 to'ming 50 tom. A 50 so'mini olib qo'y. Avtobus, avtobus qilarsan. Ye. Palvol topdim bor. Sizni til dilingmi? Men qarav, yana nimang bor? Mani katasi qilib kelgan mani. Yo'q, sizni to'taymaydi. Ko'tarmaydimi? Ha? Bor bo'lmasa ishingni qil. Odamlar pensiya kutib o'tiribdi. Bor ishingni qil. Toba. Qomula tegani bor. Katasi qildiramiz. Tap tomoni bilan tuyganmi? Qo'ysangiz. Xo'p, xayr. Xayr. Buvi! Buvijon! Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Uyda hech kim yo'q o'xshaydi. Unda bu yoqqa yur. To'xta. Qayoqqa? Bizning holimizdan uyga o'tolasan. Qani yur, yurzidim. O'zim ko'rsataman o'tirgan joyi. Men qaraydi, ikki qadam narida yurgin. Ha, orqilayapsizmi? Odamlar ko'rsa nima deydi? Joyishi yo, Komil voy. Ey, yo'l bo'lsin, qaq ketyapsan. Katta qolayniki. Chol, nega unaqa deyapsiz? Meni qaq ketayotganda nima ish bor ulani? Mana bu kennayni bir aylantirib kelmoqchiman. Ha, yaxshi. Ey, o'llaring. Yangmang dedim, ha? Qizga o'xshaydi-yu. Hoy posh, hech oyog'im tortmayapti. Qana qilib undan pul so'rayman? Jiyaningizni institutga kirgizganda, direktorlarni Tekinga sanatoriyma sanatoriy, Sochi, Adler, Pribaltikalarga yubordingizmi? U ham jo'ja burdek jon bo'lsa, boyga balo ham urmaydi. Men bilmayman, pul topasiz dedimmi? Topasiz. Bo'lmasa, boyagi gap. Xo'p bo'ladi, jonim. Palvon, nima qilasan? Meni qonim och. Kartoshka qovurmoqchiman. Hozir kelaman. Shotdamisan, jiyan? E, assalomu alaykum, tog'ajon. Va alaykum assalom, jiyan. Keling, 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 tog'a. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bormisiz? Sog'lar yaxshimi? Sog'laring yaxshimi? Omonmisiz? Bolalaring yaxshimi? Yaxshi yuribsanmi? Keling, yaxshimi? Ya yaxshi. Qani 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 qani. Yo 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 yo. Yo yo siz yo. Xo'p, xo'p, xo'p jiyan. Jiyan, amin. Amin. Tinchlik xotirjamlik bo'lsin. Sihat salomatlik bo'lsin. Oilamiz tinch bo'lsin, bolalaring sog' bo'lsin. Oramizdan mehr oqibat yo'qolmasin jiyan. Alloh akbar. Ha, charchamayapsizmi tog'a? Rahmat jiyan. Yaxshi yuribsizmi? Xudoga shukr. Ishlaringiz yaxshimi? Rahmat jiyan. Voy poshsha xolam qalaylar. Yaxshi. Yaxshi yuribdilarmi? O'zingiz sog'ligingiz yaxshimi? Xo'sh, xizmat tog'a? Yo'q, xizmat yo'q jiyan. Ko'rgani keldim. Sog'inaman sallani. Sallar bormaysanlar. Seni sog'inaman, Abdullani sog'inaman, Erkinni sog'inaman. Rahmat tog'a. Juda ko'ray dedim. Rahmat tog'a. Menga xizmatlarni ayting. Nima xizmat bor? Yo'q, yo'q jiyan, shuni xizmat yo'q. Jiyan, seni ko'rsam opamni ko'rgandek bo'laman. Opamni eslasam seni ko'rgandek bo'laman. Yig'lamang, yig'lamang tog'ajon. Tog'a bo'ldi, yig'lamang. Yo'q, yo'q, mayli, e'tibor berma. Yakka yolg'iz jiyaningizman tog'a. Sizni biron xizmatingizni qilmasam, men jiyan bo'lib nima qiyuraman? Xizmat. Yo'q, yo'q, hech qanaqa xizmat yo'q. Shunchaki $300 kerak bo'lib qoldi jiyan. $300? Bu yo'q endi tog'a. Bu $300 kichkina pul emas. Nimaga ishlatasiz? Biron bir biznes planingiz bormi? Bir fermer xo'jaligi yoki do'kon ochaman desangiz, olti-sotti qilaman desangiz, planingizni bering. Uni maslahatlashib, nima ish qilishingizni tog'a. Jiyan, men sendan maslahat so'ragani kelganim yo'q. Yo'q, $300 so'rab keldim.
Bosa bergindi, qutulgin. Yo'rog'ida, yo'rog'ida sal endi bir marta. Endi kechiring tog'a, kechiring. Amin. Tog'a, opamni Xudo rahmat qilsin. Ol. Tog'a, tog'a, shoshma. Biyon to'g'rilasa bo'ladi. Yo'q, bo'ldi. Yo'qinga. Polvon, men senga ovqat olib keluvdim. Yeb olgin. Toza ovqat yegim kelmayapti. Ovqatga qo'yib qo'y. Xo'p. Ana, bu boshqa gap. Shuncha pulni nima qilasiz, tog'a? Aytmadingiz-a. Pulni jiyan endi qani olmang. Topganing to'yliga buyursin jiyan. Yaxshiligiga buyursin jiyan. Toparoy olasan endi. Ey, to'xtang, to'xtang. Pulni qayerdan almashtirasiz pulni? Topolaman o'zim. Univermagni yoniga borsangiz, Farhod degan yigit bor. Ko'rsangiz bilasiz, salapi isroq. Xo'p, xo'p, bo'pti. Telefon qilaman o'zim. Xo'p, xo'p. Alo. Farhod, senmisan? Hozir oldinga bitta odam boradi. Katak ko'ylakda, bir tutam sochiga oq tushgan. 300 bor. Almashtirib ber. Qiliq qilib yurmagina. Tog'am bo'ladilar. Yana arazlashib qolmaylik. Voy. Ha, o'tiribsanmi? Tanidib-chi, go'rda yotgan opam ham bir turdi, bir yotdi. Ish pishdi, ketdi. Yo. Men qara ukani uzun bozorga borib qo'yasanmi? O'tir, jibilish bo'l. Iminlamay et. Bizga yur. Ha, o'tir. Oxiri bahay bo'lsin deb bu ishlaringni. Xavotir olmang, chol. Bo'lar ish bo'ldi-da. Voy, ko'zingga qarasang, o'lasanmi, uka? Meni yoshim 50 dan oshgan seni. Meni yoshim yaqinda 60 bo'ladi. Bir pas chekinib, unda dam bergin. Xafa bo'lmaysizki? Kampirlarni bilasiz-ku. Hayya. Kelmasdan o'tir. Assalomu alaykum. Va alaykum. Shef jo'natdimi? Qanaqa shef? Ana yuring. Yuringlar. Ey, yuringlar. Sizchi. Yuring, yuring, yuring. Ha, uka. Soqqani oling. Ha? Soqqani oling. Ha, soqqa. Ha? Mana. Men ozlar. Ey. Ochdimi? Ey. Nima bo'ldi uka? Tekshiratdim. Qalishib emi yo'qmi? Hozir. Nega buni quruq ochadi? Ularni hammasi bo'ladi. Shu tamsan uka? Nega buni quruq ochasan? Qul qochasan? Yo'q, mana. Pulingizni olay dedim. Sanaganmisan? To'g'rimi ishdimi? Qancha betdi? Ay, qo'yadigan hurmatlarim bor hammasi joyida. Hammasi joyida. O'zimizni pul barakali edi, xotin. Ha? Nima qarayuki, qanaq chiqib ketaman betdan. Kim? Yuringlar. Tushib, pulni cho'ntagingizga solmang. Vaqt beraman, ichiga sovg'a olasiz. Qara, o'zini ishini cho'tki qiladigan bola ekan. Shpionlarga o'xshaydi. Bozorga bora o'zmi endi? Menga qarang, chol. Pulimiz yetarmikan? Bilmadim. Shuncha pulni hammasiga kiyim olmasan? Hozir asl molni hammasi qimmat. Yosh xotiningizdan ayamassiz. Assalomu alaykum, hojaga salomatsiz. Bor edi magazin kirib chiq. O'sha muqaddarasan. O'rgildim men seni. Ha? Ha. А, салам. Вам очень подойдет. Каныче. Йок.
Ма, вот это посмотри. А, боб-то. Юж. Хана, узин киев курчи, кызымка. А, яхши. Юр, чалымге покасат калакс. Мане, Абу. Чал. Хазыр шынака, киндикке очи бирш мода. Олямс. Надо завирми. Шарман демес ми? Хатыным бу... Ия? Модный кин тураман. Башымда кутарып юраман. Ай, сизам че? Заманови кини вали. Чун да яш хатын алды, буна кайурсез уят болады. Ой, бақырма, чекин, очкин, бақырма, эзерам леге яшымсан. Алло? Шеф! Лаббей? Айтганызы ес қылдым. Амаз жойды. Ана енді, гузалик салоныге барамыз. Сочыбы прическа қылдыраман. Нима қылдыраман? Тартыпке келдіраман, дейапман. Сочы төкіліп кетпейді ма? Йоғы. Юл болмаса. Еш қашан үйлемеген өке. Теперь 20 минут надо подождать. Такие красивые ногти и неухоженные. Яш помню, Ольга. Е-е-е-е, Камулвай. Ассаламу алейкем. Яшым-сан, ишлерин яшымы? Ха. Формаларин зорку, а? Ха, енді заман әзгерішеді. Құрсам мән, не варамды бақшыдан апып кете атырдым, сені көріп қалдым. Меге қара, ой паша тұзуйым ма? Ай, үліп те аттай. Қара Камыл ой ағайыны, ескі әпләріні қойсаң ке. Бәрі бір ойпаша сенеке болды ю. Мәнеке бөмей өлсін. Әй, яшылығында өлдім күйдіңде менден тартып алу дейін. Бала чақа, не бар әлі болдың? Хай енді пұқса чыққа чықты ма? Немен ши бар саны? Немен дейапсан, өй. Менге қара, мен халиям ұша мадан әді үйде ішілеп ма? Паста дискетек өчкен ман, ұша ерінің қожайыны ма? Бір ойпашаны ап кесен, яшлығымызды еслеп, Андыжанны дивзіресден бір чоғым қошқы берсем, а? Да қалысын, нәсіп қысы барамыз. Вай бұл. Менге қара, ойпашаны яшлығы оқшайды ма? Я тауба. Адамам шүнчәлігі оқшайды ма? Мәкір қақ кетті тұны өзі? Үйе? Бар үйінге бар. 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 Бар ғайны мәлі. Өтір бар. Өш кетші оман бол. Е? Өтіріп түсі ма?
Hele iç ol. Zor mu? Aldın ki kimin yaşıydı? Kanakasız ozu. Başkala yaş hatını arzu kıladıyo. Bu kişinin nasıl kılışını ki? Örgüldüm sizden. Piyada. Merkırsan. Merkırsan. Tamaşı kovamı sen hemen tamaşı kıladigen. Boya yanınızda oturgen su yok ki miydi? Hani yaşlı gindi kuşlarım var idi. Fark ettigen. Bu şeyini kurup kalıyordum. Hadi bu şey madeniyet sarayını işleyetkenmiş. Vay barili. Hakkı. Koraman. Sağınıp gittim. Kendime diysem. Bana o şey eski ayıp başı mı diysem mi? Eski ayıp başı eli gibi kim de kaza çıkıp yer adı? Ha doktor basayım bari. Madeniyet sarayı. Merhamet. Oturayım. Bir. Arkaya otursan gel bölerdi. Bu kız ne vereyiniz buladım Otakhan? Tanışım. Ha tanışım deyin. Muştu? Muş da gavarim sen. Ne mi? Ne mi dediysen o balı? Abi hava yakışı diye ben de Otakhan. Ha bugün karayım. Ha. Hemce abi hava yakışı. Abi hava yakışı, yakışı. Hatayız. Kat? Kanaka kat? O sen bu ayetten biri ne mi diyeyim? Sağra bakış. Ha? Kanaka kat? Vay ata. Kanaka adam siz bir istalka uy. Bir kademce o şirki yaya o barsayım olardı. Huda olsun sizi ya. Yaşlı gümde buran vardı. Buran cahaya o bardiyiz mi? O zizgi karab umurum ottu ya. O çiravaz yine. Bir patçim gitseyim olardı bozuyor ama. Ha? Bistol koy. Bakır, ne böyle bastırsan, toktat maşineni. Toktat. Bakır beni. Ne? Vur geldim ben sana arabayla. Kanı. Tuş maşineden. Var, cahini böyle otur yakın. Vur geldim ben senden. Oxuduvchimiz mana bu she'rni yo'llab kelinglar deganlar. 1 2 3 4 5 6 7 8 qator ekan. Qara uka. Oltita garchilik qilasan sen uka. Bildingmi? Boring. Men pulimni ajamada beling sindirib yuboraman. O'rgildi men sendagi krekashdan. Yerkemisan, yerkeni ishini qilmaysanmi? Endi chichol. Kafega o'kirasiz, shampan mampan olib berasiz. Qanaqa shampan? Endi bu yog'ini chichiraganga chiqargan. Yuring. Ne işi oturursun? Hazır koyu verme, bana. Uke, bitti şampan bilen, bitti şikolat bir varayım. Uke, amiş, tozum. Assalamu aleyküm. İyi. Ota. Uke, yaşasın. Yaşım ege, haraz cahide mi? Ha, cahide. Ota, rahmet. Ama cahide, ha. Ho, rahmet. Pulun ikiyim biraz. Pulun ikiyim, olarsana uke. Sen ne kliyentim? Şimdi yana onu lindirip diye. Oldu. Ne diyorum ama sen? Açığa mı yapsız mı? Ya, açılma yatıp dedi. Demek açılmasa ki? Bitti şunu açığa mı ismi çal? O mekareleri bitti, maşini açıp yerleri. Doktasın eke. Labbey. Ana o vatamki karışı varın. Hop buladı, hazır hazır, ben hareket yapma. Assalamu aleyküm. Maşini iyi. Sen demek yürüsen bitti. Ha, kündüzü uyuyordu hocayımız. Keç kurayın da bir yerde trik çeledi geldi. Uzi amca, asal nerse iken mi? Çalışını deyip 300 almıştırdı. Oo, arzıydı.
Pasta nima bo'lyapti? Pasta diskoteka bo'lyapti, qizim. Men hozir shunday tushib chiqay. Hozir kelaman, o'tirib turing, xo'p? Men hozir ochib kelaman. Qarash shoshma, mana boraman hozir. Hozir kelaman. Hozir olib kelaman dedim-ku. Hovke, pulini keyin to'layman, xo'pmi? Gap yo'q. Shpagi shpilami o'lsin, go'shim yimati yaxshi edi. Qanaqani, to'xtang-chi. Nasinim? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ayollarga tekin, erkaklarga 10 ming so'mdan. 10 ming? Nomcha qimmat? Qoida shunaqa. Ovqat poqat ham ichidami? Yo'q. Nima qilamiz? Ayollarga tekinmi? Tekin. Sen bo'lmasa tez o'ynab chiqa qol. Chiqaqami? Tegini chiqqin. Xo'p. Nima qarang? Pensionerlargacha. Baribir. Valas tashkilot ekanu bu. Keyin unga 9 ni qo'shib 7 ga bo'lamiz. Shunda javob chiqadi. Endi tushundingmi? Ha. Odamlarga ham hayronsan. Hech kim yo'q deb o'ylashin deb eshikni quflab chiroqni yoqib o'tirishdi. Mana qarab turgan. Iye? Voy. Nosrama ku! Uyda hech kim yo'q. Endi olishibdi. Ertalab setni pulni to'lasa peshinda. Peshinda to'lasa kechqurun ulab beraman. Mana sinim, bilet kerakmas. Meni ismim Jura, siznikichi. Meniki Oyposhcha. Qara, nima joyda yopishasan? Qani qani yopishasan? Boshini yopishing. Joydami? Yopishing boshini. Qo'ling, odam, boshini yopishadi. Nima desang yopishadi? Sizda so'rayapman, tushasizmi? O'ylasam o'ylayveraman. Qo'lida kebid o'ylaysanmi? Bo'g'i, bo'g'i. Ha, o'tta xo'p, qo'ymaysiz, qo'ymaysiz. Qala qalib tashlay, o'tta, va yasha. Ha, mana. Ha. Bet ko'ri qo'ylaring, ha. Yalla tapalas shuni kamishdi kerak ekan. Oba da paketim mi abiyor, paketim mi abiyor? Ya yaşa. Ya yürü. Hani şu yekarlı, doktu geri goleyim bu çarlı. Ha, kon geldi. Hemen. Oy. Sizga nima bo'ldi? Voy, o'le. Hozir sabr qilib turing. Oy. Oy, yuray. Oy.
Mana bu suvni ichib oling. Yey ko'p yashang. Voy, rahmat. Arzimaydi. Suvda sero bo'ling. Voy. Polvon, polvon toy. Nimani o'qiding? Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Chol bilan kampir bo'lgan ekan. Ularni qorni och nevarasi bor ekan. Polvon toy degan. Ular esa mehmonga ketgan bo'lishi mumkin. Polvon, masanga ovqat olib keluvdim-ku, yeb olmaysanmi? Voy. Ertaga ham kelasizmi diskotekaga? Albatta kelaman. Nesa? Ana o'qishchi hayodan ketib qoldi. Zo'r ekan-ku. Nimasi zo'r? Kim buni qara? Olmasodan qo'ygan. Xolasamchi, 2 minut o'zimni qilib olaman. Meni tashlamoqchimisiz? Jinni bo'lman de. Senikiman, jonim. Nesa? Barga borib, ikkita kokteyl olib kelgan. O'ldirib qo'yaman, ko'rasan. Seni shongunda yaqinga aytolsang. Bunga bo'lib qurdi soya, hamma joyda birga yursang. Og'ritgandan unut tashla ketmasang. Hamma joyda aytaverma. Yomon tanishmas ekansiz. Siz archak emassiz. Opajon, ari turchi. Yaxshi qiz, siz zarafsga taklif qilsam mayli. Mayli. Agar sir bo'lmasa ismingiz. Oy poshsha. Meniki Murod. Iye, noto'g'ri ish qildingiz. Voy. To'g'ri-da, xotini yosh bo'lsa, o'zi shoshmanglar, nolasini eshitasizlar. Gunohim nima edi, xudo? Shunaqa ekan ikkalamiz yoshatirib qo'ysang bo'lmasmidi? Voy. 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 Menga qarab turgan kim bo'ldi? Menga o'xshar ekanmi? Ma o'zimmi? Tovba, tovba. Endi senga ko'rsatib qo'yaman, oy bosh. Janjal nesa, bilasan, faqat seni yaxshi ko'raman. Voy, menga qara.
گپینگی اتیکت خلصم اتیکت خلصم دیر نزوره ایبم کشلاخه کم بوکسا سینگی اتیکت خلی شنقم وای پاش وای پاش وای پاش یوری کتیک خوچه دیگه سیم بلن کتشم کره نمه بلا او زیر این ترمه یستم بار یو خال حرام هم بخوز جنب کنه بخوایم آقا اینه نرو کر او زیر بیرگن کیک که مرگر ایتی نشتمه من جیسی آی پاش من مخفز آی پریده چطر سر ارلش میتور سلبه شنه قاب قالدم خلا یو خال شلقم یاش قز بوش مسز سز اچون دایم بوش من کتیک o'zimmi xotinim o'zimmi tanimasa ya qani bolam shuroqroqdan qo'ychi ana charchadim. Holim qomari. Mashina qadashi bilasizmi? Bir umr qaydaganman. Unda ketdik biz erkaga. Charchada hech kim yo'q. Bir maishat qilaylik. Mayli. خواری میره خواری کوی واره ابتی ناجر که خواب که ترده به چسی گده او که انا وکی که تیم باشنان ارخصی یت باشم کره یه سیز میسیز چالم اغرلب که چی یپده او ترین
bo'ling, tezroq hayding. Menga qarang, yaxshi qiz. Shu cholni boshingizga urasizmi? Boshqasi bo'lmaydimi? Yo'q, bo'lmaydi. Salkam 40 yil turmush qurib qo'yibman. Qani tushunchi chol? Ha, nima deysan? Aqling kiribdi-da. Endi haqiqiy basharingizni ko'rsatdingiz. Hamma gapirsam, sen gapirmagin, oypoch. Ana u stol bilan tanishgan kim? Menmi yoki senmi? O'sha narvonni senga podarka qildim, manjalaqa. Kim manjalaqa? Sen manjalaqa. Men manjalaqa. Qo'y, o'sha narvondan. Yuring o'tkur. Gapirmang. Qo'ysin. Otin nima edi? Yo'q qilish kerak. Menga qara. Men tura-turaychi qizlari bo'laman. Mashina ham ularga tegishli. Ey, bizdan qo'yvoy. Ey, singlim, kechirasiz. Dadangizga bizdan salom deb qo'ying. Hozir hammasi. Qo'y voroq o'ka. Abu kampirim sal qizib ketdi. Bu yoqqa yursin. Yur, yur dedim. Yuringlar. Tovma qildim. Qani yaxshi qiz. Oy posh, et o'zim ha. Qarigan chog'ingda bunaqa ishlarni qilmagin deb. O'tiring. Mana qara endi nima bo'ldi ha? O'tiringlaring mashinada. Sharmanda qildim odammi? O'ka. Bir pas jim turasanmi? Sharmanda qilding odammi? Hey. Polvon, xo'p degin, shunda uyga kiraman, desang yoqqa deb chiqib beraman. Ke bo'lasan. Ey, qadib kir chiqib versang, buving nima deb o'ylaydi? Har holda men begona erkak bo'lsam. Bor, bor, bor. Uyinga bor, uyat bo'ladi. Uydagilar seni yaxshi ko'rishimi bilishadi. Ke bolam. Endi bizni qo'y voraqa. Jon bolam, xo'p deya qo'ygin. Darvozamiz qulfidi. O'zim quplaganman. Navaramiz ko'chada qolgandir. Hey! Meni hurmat qilmasalaringa ham, hech bo'lmasa pagonni hurmat qilaringa axir. Sen hamchi? Ja bo'lmasa meni oq sochimni hurmat qilgin. Bozorov. Labbay. Eshitaman. Ochiq bularni. Xo'p bo'ladi. Ham kirib qo'y. Ay, yosh bo'laman deb niyat qilmayman o'liya. A, voy posh. Men tentak, mana u yangi tug'gan oydek. Ikkinchi bor chimildiqqa kiramiz deb o'yladim. Xomtama bo'lgan ekanman, voy posh. Peshonaga yozilgani shu ekanda, chol. Voy posh, yaqinroq kel yonimga. Kelaqa. Uyatsiz, shuddi-ya. Boshqacha tushunding. Yaqinroq o'tirdim, ochdim. Qani ke. Ah. O'zimni kampirimdan aylanay. Kattalarning noshukrligidan sen norasida qiynalib ketding. Yig'lama o'g'lim. Ertaga hammasi yaxshi bo'ladi. Ha. Sovuyib qopsan. Alo, eshitaman. Birinchi, komandir keldi. Juda yaxshi. Xo'p. Eshityapsanmi? Kayfiyat juda zo'r. Xo'p, yaxshi. O'rtoq podpolkovnik, xizmat davomida 2 yosh bezorlarni qo'lga oldik. Boshqa voqea, hodisalar yuz bergani yo'q. Yaxshi. Shu yerdami ular? Shu yerda. Uf.
Şu bize geri şok diye bir duru değindi. Ha paşa ya. Ha paşa ya. Sizler kimisiler? Ya ha. Mekale bolem. Anı kemendirin yetkin koyuvarsın bize anı. Bize de ayıp yok o. Ha yetkin bolem. Formaları bozun gerek. Oy bot herif. İşte ben. Hala sen erkeğin ki de yaş bezarı şunlar mı? Bize ha. Nurhan'ı atakamla anakan kubular. Okey keltine. Niye bize anı bir akı tıkıp koydun? Otaxon, onaxon keçirib. Ayo, mayli o'zi tuzib olayga o'xshaydi. Ey, bola qol dedim senga. Na, mana. Bola qol uka, imillama. Ye? Ha. Ne arayasiz? Bola kecha yosh edi-ku. Ha, bu kecha edi uka. Ay, menga qara, ochsang-chi tezroq. Ha, xo'p, xo'p. Boshqa bola qol, bola yolg'iz qolib ketdi, bola qol. Uzr. Baraka top. Xabar qilay, komandir sen ekansan deb. Baraka top. Bu yotarga joy qilib qo'ylaring endi betga. Hop mayli yaxshi ketdi. Baraka top, rahmat. Ular kecha yoshdi. Sani bu ishlaringni o'ylab xotin bir rivoyat esimga tushib ketdi. Bir podsho bo'lgan ekan. Juda ham aqlli, dono, xalqparvar. Uni oldiga bir sehrgar kepti. Podshoy olim, biz sizni juda ham hurmat qilamiz, sevamiz. Boqiy yashashingizni xohlaymiz. Mana shu ko'zada boqiylik suv bor. Shuni ichingga boqiy yashang debdi. Podsho nima qilishni bilmabdi va saroyga 3 odamni maslahatga chaqiribdi. Ulardan biri savdogar, biri askar, biri bir keksa dehqon ekan. Shulardan maslahat so'rabdi. Nima deysizlar? Shu boqiylik suvni ichaymi, yo'qmi debdi. Savdogar aytibdiki, "Ey iching podsho olam, vaqt kelib butun dunyodagi boyliklar sizniki bo'ladi" debdi. Askar aytibdiki, "Butun dunyodagi askarlar sizniki bo'ladi. Iching boqiy yashang" debdi. Shunda haligi dehqon aytibdiki, boqiy yashash yaxshi podshoy olam, lekin siz boqiy yashaysiz, vaqt soat kelib sizni yaqin odamlaringiz, do'stlaringiz, sizga sodiq vazirlaringiz, bolachaqangiz o'lib ketadi, lekin siz boqiy yashab qolaverasiz debdi. Shularning o'limini ko'rgingiz kelsa, oling suvni iching debdi. Podsho vahimaga tushibdi va ko'zani olib yerga urib sindiribdi. Boqiyli suvni yer o'ziga shimbotdi. Yo'r xotin. Boqiylik bizga mansub emas. Biz Alloh bergan umrni, yaqinlarimiz, qarindosh urug'larimiz, do'stlarimiz, bola chaqalarimiz bilan yashab o'taylik. Mana shunaqa gaplar. Ey, imillamasdan tezroq yur. O'zingiz aytdingiz-ku, 2 qadam orqada yurgin. Yo'q. Bundan buyon doim yonimda yurgin. Xo'pmi? Yur. O'zingiz kiring. Yo'q, siz boshlang. Jonim, tinchim, sen kelin o'zgaga. Ishqvon, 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 ishqvon. Jonim, tinchim, sen kelin o'zgaga. Ishqvon, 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 ishqvon. Menchi telbaman, bor yo'g'im muzlagan. Bemajol, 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 bemajol. Bundoq ko'zlarimni o'ysunlari, tilkalab ko'ksim o'yib jonimga o't qo'ysunlari.